Assalomu alaykum hammaga. Bugungi videomiz TikTok haqida bo'ladi. Hammangizga ma'lum, TikTok O'zbekistonda bloklangan, lekin VPN orqali kirsa bo'ladi. Shu joydan qo'shimcha qilib ketaman. TikTok orqali pul ishlasa bo'ladi. Buni bir necha usuli bor. Buni hozir ko'rib chiqamiz. Birinchi o'rinda VPN kerak bo'ladi bizga. Security VPN ishlataman men. Buni farqi yo'q, qanaqa VPN bo'lishidan qat'iy nazar. O'sha Yevropami, boshqa davlatmi, o'shani serveriga ulanamiz. Hozir menda Fransiyada turibdi ekan. Buni qizig'i yo'q, qaysi davlatda bo'lsa ham ishlayveradi. Hop, TikTokka kirganimizda o'zim kanalim bor, bu sinov uchun ochilgan. Hop, TikTok studiyaga kiramiz. Bu kanal Yevropa stranada ochilgan, ya'ni bu O'zbekiston, aytaylik, Rossiya, Qozog'iston bu davlatlardan kiradigan bo'lsangiz, sizga pul bermaydi, ya'ni monetizatsiya bilsalaring kerak. YouTube'da monetizatsiya orqali pul ishlanadi. Bu TikTokda ham shu funksiyasi bor, faqat o'zini sir asrori bor, ya'ni qanaqa qilib ochish kerak, bu yo'l yo'rig'i bor. Bu etap noldan tushuntirish kerak. Hozir videomiz u haqida emas. Pul ishlash yo'llari monetizatsiya orqali birinchi o'rinda, ya'ni hop, ko'radigan bo'lsak, YouTube'da ko'pchilik biladi, 1000 ta obunachi 4000 soat yig'ilgandan keyin kanalingizda tashqi reklamadan pul ishlasangiz bo'ladi, ya'ni tashqaridan videoyingizga reklama qo'yishlar hisobiga sizga pul beradi YouTube. TikTokda ham shunaqa. Tashqi reklamadan reklama olish uchun sizda ham o'zi shartlarni bajargan bo'lishingiz kerak. Hozir bizning internetimiz yaxshi ishlamayapti. Bunda ham o'zining shartlari bor. Birinchi sharti 18 yoshga to'lgan bo'lishingiz kerak. Ikkinchi sharti kanalingizda 10 mingta obunachi bo'lishi kerak. Uchinchi sharti oxirgi 1 oyda 100 mingta prosmotr bo'lishi kerak kanalingizda. Xo'p, bizda bu ko'rsatmayapti. Keyingi yo'llarni ko'ramiz. Keyingi yo'llari bu efir orqali bo'ladi, ya'ni efir qilganingizda siz battle o'ynaysizmi, boshqa qilasizmi, sizga efiringizga kirgan odamlar sovg'a jo'natadi. Shu orqali o'sha sovg'alarni pulga aylantirib yechib olsangiz bo'ladi. Undan tashqari bir necha xil usullari bor. Bu joyda obuna, ya'ni boshqa ijodkorlar bilan ishlash, ular ko'p yo'li bor pul ishlash. Asosiy ikkita yo'li shu: monetizatsiya orqali va obunachilaringiz o'sha efirga kirganlarda yuborgan sovg'asi orqali pul ishlasangiz bo'ladi. Xo'p, bu kanal ochish, ya'ni O'zbekistonda turib oddiy kanal ochsangiz bunaqa monetizatsiya tugmasi chiqmaydi. Chunki O'zbekiston shu MDH davlatlariga pul to'lamaydi. Bu TikTok o'sha Yevropada sanoqli davlatlar bor. Shu davlatlardan kanal ochish kerak. Buni qizig'i bo'lsa kommentariyaga plus qo'ygizib keting, yoki bo'lmasa o'zingiz fikrlaringizni yozib keting. Va shu videomiz 1000 ta like yig'adigan bo'lsa, noldan kanal ochish, xullas hamma sir asrorini o'rgataman. Bunaqa kanal o'zi sotiladi, monetizatsiyasi yongan kanallar. Xo'p, eng kami 100 ming so'm ko'rdim, adashmasam 200 ming, 300 minggacha sotiladi. Bu o'zingiz ochsangiz bo'ladi buni. Ya'ni ketsa 15-20 minut vaqtingiz ketadi. Agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, plus yoki videosini chiqaring deb kommentariyaga yozinglar. Shu video 1000 ta like yig'sin, albatta videosini chiqaraman. Boshqa savollaringizni ham kommentariyada yozib ketishinglar mumkin.